Menejment. Bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, axborot tahlili, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish, tadbirkorlik. Davlat va nodavlat tashkilotlari, korxona va muassasalar, kompaniyalar, firmalar, ishlab chiqarish birlashmalari va boshqalar. Iqtisodiyotning turli soha va tarmoqlarida tashkilotlar, korxona va muassasalar samaradorligi va natijadorligini oshirish jarayonlari, iqtisodiyotning turli tarmoq va sohalarida vaziyatli va tizimli yondashuv tamoyillarini tatbiq etish, davlat va mahalliy boshqaruv qarorlarini amalga oshirish jarayonlari, tashkilot va korxonalarda zamonaviy boshqaruv tizimini tashkil etish, tashkiliy tuzilmalarni optimallashtirish, boshqaruv samaradorligini oshirish, mehnatni rag'batlantirish jarayonlari, firma va kompaniyalar, shuningdek turli mulk shaklidagi korxonalarni boshqarish, ilmiy tadqiqot muassasalari va mahalliy davlat organlarida iqtisodiy faoliyatni ta'minlash. Ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish jarayonlari, mehnatni tashkil etish va boshqarish, tashkilot va xodimlar boshqaruvini tuzish jarayonlari, ishchilarni kasbiy malakasiga qarab pog'onalarga ajratish, faol ishchilarni boshqarish masalalarini yechishga jalb qilish jarayonlari, o'z-o'zini boshqarishni rivojlantirish, o'zini ish uslubini takomillashtirish jarayonlari, kichik biznesni mohirona boshqarish, bozor raqobatiga dosh berish, muammolarni yechish jarayonlari, axborot kommunikatsiya texnologiyalarini bilish, ulardan foydalana olish, boshqaruv psixologiyasi jarayonlari. Menejment bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyati bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.